Hurmatli xodimlar, har bir shartlarni bajarishda aniqlik, tezkorlik hamda xizmat intizomiga rioya qilishlaringizni so'rayman. Tezkorlik, jasorat va fidoilik. Ushbu xislatlar Buxoro viloyati mezbonlik qilayotgan ayollari e'zozlangan yurt shiori ostidagi ichki ishlar organlari xotin-qizlar 3-chi respublika forumi qatnashchilarining har birida namoyon bo'ldi. O'zbekiston 2030 strategiyasida belgilangan mamlakatimizda kitobxonlik va kitobga bo'lgan e'tiborni yanada kuchaytirish vazifasidan kelib chiqqan holda ayollarimiz badiiy kitobxonlikka, umuman kitobxonlikka befarq emasliklarini yana bir bora ko'rsatadi. Ilmi yuksalgan ayol o'zining oilasida, farzandlarining ham ertangi kuni mamlakatning rivoji uchun xizmat qiladi. Bugun shiddat bilan rivojlanayotgan zamon bilan hamnafas bo'laman degan har bir davlat xizmatchisi, jumladan ichki ishlar organlari xodimlari har doimo o'z ustida ishlashi, bilim va ko'nikmalarini tinimsiz oshirishi zarur. Bugungi davr soha fidoyi yangicha yo'nalishda ishlashni, doimiy izlanishni talab etmoqda. Forumni tashkil etishdan asosiy maqsad ham shundan iborat bo'ldi. O'zbek ensiklopediyasida 3ta bir so'z bor. Juda ham chiroyli. Bu juda ko'p tillarda tarjimasi yo'q. Bu ayol farosati, ayolning ibosi, ayolning e'tiqodi. Tarjima yo'q. E'tibor bergan bo'lsangiz, sport bo'ladimi? Kitobxonlik bo'ladimi? Eng muhimi bugun zakovatda qizlar shunaqa o'zini bilimini, ilmini ko'rsatdiki, men ochiq aytayapman, biz shu forum shu yerda bo'lishi, shu forum natija berishi. Demak, bu bellashishda ularning asosiy maqsadi nima bo'ldi? O'zini dunyoqarashini o'zgartirish bilan qarshi turgan o'sha farzandlarimiz. Buni biz o'sha 24-chi maktab misolidagi bolalarni o'zaro munosabatida, o'zaro fikrlashida, o'zaro qarashlarida men bu qizlarimizni go'yoki shu maktabda ishlayotganga o'xshatdim. Yoshlarimiz hamma tarafdan ratsional ensiklopedik ilmga, bilimga, ma'rifatga, dunyoqarashga ega bo'ladigan farzandlarimiz bo'lishi kerak. Darhaqiqat shunday ekan, bugun Ichki ishlar vazirligi aynan ana shu yo'lni tanlagan holatda mana shunday forumlarni o'tkazishyapti va forumda o'zim 3-chi yil qatnashganim uchun men o'zimni professional, o'zimni dunyoqarashimdagi va o'sha ko'rganlarimni o'tgan yili, undan oldingi yil o'tkazgan va bu yil o'tkazgan yildan yilga bularni qarashi ham o'zgaryapti. Intilishi ham o'zgaryapti, qiziqishi ham o'zgaryapti va o'zini oldiga juda katta vazifa qo'yib qo'yapti. Men qanday ichki ishlar xodimi bo'lishim kerak? Yurishim, turishim, gaplashishim, dunyoqarashim, fikrim va ta'sir doiram. Bugun maqsadimiz nima? Yoshlar o'rtasida jinoyatchilikni oldini olish. Maqsadimiz nima? Jinoyatchi bo'lmasligi, bo'lmaydigan mamlakatga aylantirish. Albatta bir ideal, ammo bu idealda ma'no bor, intilish bor, qiziqish bor va o'rganish bor. Men o'ylaymanki, bu forum ham o'qitdi, ham o'rgatdi, ham ko'rsatdi, ham aniq bir ularning fikrini ham o'zgartirdi degan xulosaga keldim deb o'ylayman. Jasorati, mardligi, oqlarligi bilan millatimizning g'ururi va iftixoriga aylangan Tumarisning qahramonligi yillar, asrlar o'tsa-da vatanparvarlik, jasorat va sadoqat timsoli bo'lib qolaveradi. O'zbek ayolining bu qahramonliklarini eshitib ulg'aygan yoshlar orasida u kabi bo'lishga harakat qiladiganlar talaygina. Forumda qatnashgan xodimlar ham o'zlarining Tumaris avlodi ekanliklarini yana bir bor isbotlashdi. Zimmamga yuklatilgan vazifalarni qasamyodimga sodiq qolgan holda bajarish men uchun sharaf. Bo'lib o'tgan musobaqalar menga yanada kuch, g'ayrat, shijoat bag'ishladi. Olgan bilimlarimni amalda qo'llab, vatanimga, xalqimga sadoqat bilan xizmat qilaman.
Kitob bu maslahatchi, sadoqatli hamroh, eng yaqin do'st va bebaho boylik hisoblanadi. Jahon madaniyatiga munosib hissa qo'shgan ajdodlarimiz erishgan betakror yutuqlarning sababi ham kitob mutolaasidir. Shu bois yurtimizda aholining kitobxonlik madaniyatini yuksaltirish masalasiga jiddiy e'tibor qaratilmoqda. Xususan ichki ishlar organlarida kitobxonlik madaniyatini rivojlantirish borasidagi ishlar vazirlik rahbariyatining doimiy e'tiborida bo'lib kelayotganini alohida ta'kidlash joiz. Forum doirasida o'tkazilgan eng yaxshi kitobxon xodimi ko'rik tanlovi ham yuqoridagi so'zlarimizning isboti bo'la oldi. Ushbu tanlov qatnashchilari dastlab ichki ishlar xodimlari uchun etilgan 39 turdagi o'zbek va jahon adabiyotining durdona asarlari haqida ma'lumot berishgan bo'lsa, navbatdagi shartlarda buyuk jadid allomalarimiz va dunyo tamaddumiga munosib hissa qo'shgan shoir va yozuvchilarning boy ilmiy va hayotiy meroslari asosida tuzilgan savollarga javoblar berishdi. Forum doirasida ayol xodimalar orasida o'z kasbining mohir egalarini aniqlash, ularning jamiyatdagi maqomi, faolligi va tashabbuskorliklarini oshirish, ijtimoiy huquqiy hamda ruhiy qo'llab-quvvatlash, sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish, jangovar, jismoniy va kasbiy tayyorgarlik darajasini kuchaytirish maqsadida fidoi ayol xodima ko'rik tanlovi ham o'tkazildi. Tanlov doirasida ishtirokchilar 1000 metr masofaga yugurish, kompleks mashqlarni bajarish, Makarov to'pponchasini to'liqsiz qismlariga ajratish va yig'ish, o'q otish hamda test sinovlari orqali o'zaro bellashdilar. Vatan men uchun muqaddas maskan. Vatanimning har bir go'shasi, bog'u rog'lari, qushlarning sayrashiyu ona allasi barchasi men uchun qadrlidir. Mana shu vatanimning tinchligi, osoyishtaligi uchun oz bo'lsa-da o'z hissamni qo'shayotgan ekanman, men o'zimni eng baxtlilar qatorida deb bilaman. Zakovat bu bilim charxi. Zakovatli bo'lish esa ma'nan yutuqlik deganidir. Ayniqsa bu sifatlar bugungi kun ichki ishlar organlari xodimi uchun eng zarur jihatlar. Ayol xodimalar o'rtasida o'tkazilgan zakovat intellektual o'yini esa forumning ajralmas qismi bo'ldi. Buxoro tumanida joylashgan Buxoro Varnet korxonasidagi takrorlanmas muhitning o'zi yo'q, xodimalarga o'zgacha ishtiyoq baxsh etdi. Ikki bosqichda bo'lib o'tgan o'yinda xodimalar 24 ta savollarga javob berib, o'zlarining bilimli va zukko ekanliklarini isbotlashdi. O'tkazilgan zakovat intellektual o'yinida bizning Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoasi faxrli birinchi o'rinni egalladik. Ushbu faxrli o'rinni egallashimizda biz ayol xodimalarga bildirilgan ishonch va yaratilgan shart-sharoitlar katta yordam berdi desam mubolag'a bo'lmaydi. Egnimdagi bu xizmat kiyimi sadoqat libosi. Biz ayol xodimalar el xizmatiga doim shaymiz. Xulosa qilib aytganda, Buxoro sharifida bo'lib o'tgan ayollar e'zozlangan yurt shiori ostidagi ichki ishlar organlari xotin-qizlari 3-chi respublika forumi osoyishtalik posbonlarining kasbiy malakasini, huquqiy bilimlarini oshirish, ularning ma'naviy dunyoqarashini yuksaltirishga xizmat qilgani bilan ahamiyatli bo'ldi.